O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 31-maydagi 408-sonli qaroriga muvofiq yo'qolgan milliy haydovchilik guvohnomasi, eski namunadagi haydovchilik guvohnomasi yoki uning talonining dublikati ma'lumotlar bazasidan tekshirilgandan so'ng imtihonlarsiz bazaviy hisoblash miqdorining bir baravari miqdorda, ya'ni 330 ming so'm davlat boji to'lovi asosida beriladi. Bunda quyidagi hujjatlar talab etiladi. Haydovchining arizasi, imtihon varaqasi, tegishli toifalardagi avtomototransport vositalarini boshqarishga yaroqliligi to'g'risida tibbiy ma'lumotnoma. Imtihon varaqasi mavjud bo'lmagan hollarda hududiy yo'l harakati xavfsizligi boshqarmalarining ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalarining tasdiqnomasi asosida beriladi. Haydovchilik guvohnomasi yo'qolgan holatda fuqaroga 1 oylik muddatda vaqtinchalik ruxsatnoma beriladi. 1 oylik muddat o'tgandan so'ng haydovchilik guvohnomasi tiklab beriladi. Ogohlantirish taloni yo'qolgan taqdirda esa to'g'ridan-to'g'ri tiklab beriladi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, haydovchilik guvohnomangizga e'tiborli bo'lishingizni, yo'qolgan taqdirda yo'l harakati xavfsizligi xizmatining ro'yxatlash va imtihon olish bo'linmalariga yuqoridagi tartibda murojaat qilishingizni so'raymiz.